o'taman. Xuddi o'sha struktura yaratganimizda klassda ham o'zini yaratuvchi xizmatchi so'zi bor. O'shandan foydalanib turib yaratib ketaveramiz. Klass klass xizmatchi so'zi orqali yaratiladi. Klass klass xizmatchi so'zi orqali yaratiladi va unga nom beriladi. Masalan, son degan nom beriladi. Faqat sizlar bilan shu vaqtgacha sonlar bilan ishlab kelganligimiz uchun hisob-kitoblarda amalga oshirish uchun klass son. Klass xuddi o'shunday struktura, ya'ni obyektga o'rnatilgan dasturlashdi, ma'lumotlarni tuzilmasiga o'xshab ketadi. Faqatgina bu haqiqiy sinf, ya'ni haqiqiy obyektni o'zi bilan ishlaydi. Haqiqiy obyektni o'zini yaratadi. Klassga alohida ta'rif berayotgan bo'lsam, foydalanuvchi tomonidan yaratilgan tip hisoblanadi. Ya'ni siz tipni endi o'zingiz yaratasiz klass xizmatchi so'zi orqali. Klassda 3 xil nima bor? Tuzilishi bor. Public, private va protected degan tuzilmasi bor. Klassni 3 xil a'zosi deb yuritiladi. Bular public, bu ommaviy a'zo, private shu klassning xususiy a'zosi va protected himoyalangan a'zo hisoblanadi. Himoyalangan a'zolar hisoblanadi. A'zoni siz qaysi biriga tegishli ekanligini yozib turib e'lon qilasiz. Biz hozirga bitta son bilan ishlayapmiz. Shuning uchun qaysi biri kerak bo'lsa, o'shaning o'zidan foydalansangiz ham bo'laveradi. Masalan, public int tipida bitta a degan son bo'lsin. Bu a shu son klassining ommaviy a'zosi hisoblanadi. Agarda a qaysi a'zo ekanligini yozmasdan turib, shuni klassni o'ziga, ya'ni strukturaga o'xshab turib e'lon qilayotgan bo'lsangiz, bu shu klassning xususiy a'zosi bo'lib qoladi. Ya'ni privetga tegishli bo'lib qolgan a'zo hisoblanadi. Siz privetni yozmasdan turib ham a'zoni e'lon qilishingiz mumkin. Ya'ni o'zini yozib qo'ysangiz, u o'sha klassning o'ziga tegishli bo'lgan a'zo hisoblanadi. Bugun sizlar bilan faqatgina public to'g'risida, ya'ni klassning ommaviy a'zosi to'g'risida gaplashamiz. Ommaviy a'zo deyilishiga sabab dasturning barcha sohasida bu bilan ishlash imkoniyatiga ega bo'lishligimizdir. Ya'ni mana shu dastur, mana shu oyna turibdi, mana shu main spp ni ichida xohlagan joyingizda shu a ishlayveradi. Xususiy faqatgina shu klassning mana shunisini ichida ishlaydi xolos. Mana bu qavs bilan mana bu qavsning ichida ishlaydi xolos. Protected himoyalangan bo'lsa, shu klass va bu klassga tegishli bo'lgan varis klassni tarkibida ishlaydi. Ommaviy a'zo hamma joyda ishlayveradi deganimizdek, demak, uni ishlatishligimiz mumkin bo'laveradi. Demak, son degan foydalanish tomonidan tip yaratyapmiz. Bunda bitta A1 degan obyekt yaratyapmiz. Son bu foydalanish tomonidan yaratilgan klass, A1 esa obyekt hisoblanadi. Shu obyektning a'zosiga murojaat qilmoqchi bo'lsak, xuddi narigi bilan bir xil A1 nuqta teng bo'lsin 10 ga deb yozib qo'yishligimiz mumkin bo'ladi. Chiqarish ham xuddi o'shanday, siyavut ekranga chiqarib ber, A1 nuqta ani qiymatini bitirgan bo'lsangiz, sizga 10 qiymatni ekranga chiqarib beradi. Bu ommaviy a'zo bo'lganligi uchun barcha qismlarda, barcha dasturlarda, barcha joylarda ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Klassga tegishli bo'lgan funksiyalarni klassni o'zida yaratishimiz mumkin yoki klassning tashqarisida ham yaratishligimiz mumkin bo'ladi. U ham ommaviy, xususiy, himoyalangan degan a'zolarga tegishli bo'lgan funksiyalarga tegishli qilib yaratishligimiz kerak. Mana bitta private a'zo yaratdi. Int tipida b degan son yaratdi. Nima uchun xususiy a'zo ekanligini sizlarga tushuntirib beraman. A1 nuqta b deytirgan bo'lsa, mana e'tibor qarating.
ani yonida belgi yashil turibdi. Xohlagan joyda ishlatishligimiz mumkin degani mana. A bir yonida endi B yonida belgi qizil turibdi. Bu tomonda privet xususiy. Mana qarang, teng bo'lsin 20 ga deytirgan bo'lsam, ishlatsam bu mana bu yerda xato bermaydi. Mana bu B degan o'zgaruvchi e'lon qilingan joyda xato beradi. Ya'ni bu B o'zgaruvchi klassning xususiy a'zosi. Faqatgina klassning mash ichida ishlaydi xolos. Endi sizlarga shu B ga qiymat yozishni va bu B dan qiymatni olishni tushuntirib o'tamiz. A ga mana bu yerda A1 teng A, ya'ni A1.A teng 10 bo'lsin desak, A ga qiymatni nima qo'yapmiz? Yozib qo'yapmiz. Yaut A1.A deytirgan bo'lsak, uni qiymatini nima qilyapmiz? O'zimizga olyapmiz, ya'ni ekranga chiqaryapmiz. Endi mana bu B ga qiymat yozishni va undan qiymat olishni sizlarga tushuntirib o'taman. Privetda public ommaviy a'zoga uni qiymat yozish va qiymat olish degan qiymatlarini o'tkazib olaman. Qiymat yozib qo'yishlik uchun void tipidan foydalansam bo'laveradi. Masalan, void tipida yoz yoki B ga qiymat yoz bo'lgani uchun B yoz degan bitta funksiya e'lon qilaman. Bu int tipida, ya'ni mana bu yer B imni oldi tip int bo'lganligi uchun int tipida bitta noma'lum songa qiymat yozib bersin. Bu nima qilish kerak? B ga qiymatini yozib qo'yish kerakmi? Demak, B im teng bo'lsin x ga deb qo'yamiz. Ya'ni B qiymat yo'qson x ga bizga qiymat keladimi? Uni qiymatini yozib qo'yaman. Endi mana bu yerda A1.B yozdan foydalanaman. B yozim endi qanaqa turibdi? Yashil turibdi. B yozimga masalan 20 degan qiymatni mana yozib qo'yaman. Endi uni olishlik uchun yana bitta nimadan foydalanishim kerak? Masalan, qiymat ol qol bo'lib qoldi. Ol deb yozay xolos. Ol bu ham chiqanday parametr bo'lmasin. Bu qiymat ol degan funksiya menga return nimani qaytarib berish kerak? B ning qiymatini qaytarib berish kerak. Ya'ni biz mana shu klassni ichida mana bu klassning xususiy a'zosi bo'lgan B ni bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Uni ol degan bitta funksiyaga B ning qiymatini qaytarib bergin deb yozib qo'yapman. Demak, cout ekranga chiqarib ber. A1D ichidagi ol funksiyaning qiymatini deytirgan bo'lsak, biz unga 10 va 20 qiymatlarni nima qilishligimiz mumkin? Ko'rishligimiz mumkin. Mana bu yerda buni undan keyin end deb qo'yadigan bo'lsam, ana endi unda birinchi qiymatimiz 10, ya'ni A ning qiymati 10, B ning qiymati nima bo'lyapti? 20 bo'lib turib chiqyapti. Uni siz xohlagan o'zgaruvchi, ya'ni A ga qiymat kerak, B ga qiymat kerak deb turib, ularni biz bemalol nima qilishimiz mumkin bo'ladi? Yozish imkoniyatiga ega bo'ladi. Klassning xususiy a'zosiga murojaat qilishlik uchun shu klassni tarkibida bitta nima olishligimiz kerak ekan? Funksiya olib turib, mana buni bu funksiyani deb turib kichikroq qilib yozib qo'ysam ham bo'laveradi. Mana shunday qilib turib yozishligimiz mumkin bo'ladi. Bu faqatgina klassni tarkibida turgan bitta gina o'sha ommaviy a'zoga murojaat qilish va klassning xususiy a'zosiga murojaat qilish bilan amalga oshirishligimiz mumkin bo'ladi. Chiqardigan bitta funksiyani qo'shib qo'yadigan bo'lsak, u bizga cout bilan klassning barcha a'zolariga murojaat qilmaymiz, uni to'g'ridan-to'g'ri chiqarish imkoniyatiga ega bo'laveramiz. Void tipida chiqar har safar chiqardim-ku, masalan, print degan bitta nima olay, bu oy son klassida qandaydir noma'lum sonni ekranga chiqarib bersin. Cout ekranga chiqarib ber, demak x
nokta ana, yani ana kıymetini ekranga çıkarıp versin ve orası da bitti boş joy bilan x nokta b'ga qanday qilib murojaat qilamiz? All degan nimani ekranga chiqarib bersin deytirgan bo'lsak, u holatda mana. Mana buni o'chirib tashlayman. Va buni o'chirib tashlaymanda mana bu yerga print deb turib A1D deb yozib qo'yadigan bo'lsam, A1D tarkibidagi qiymatlarni menga nima qilib bera oladi? O'zgaruvchilarning qiymatini ekranga chiqarib bera oladi. Bu chiqar degan bitta, ya'ni print degan nima qo'yyapmiz? Bu mana bu A1 ning qiymatini to'g'ridan-to'g'ri ekranga chiqarib beradi. Bu print funksiya hisoblanadi. Mana bu klass son esa bu son hisoblanadi. Mana bundan foydalanib turib bemalol dasturlarimizni tuzishda ishlatishligimiz mumkin.